Assalomu alaykum, do'stlar. Biz ishlarimizni boshladik. Bu ne bo'ladi? Kipchi kamin birinchi слой qo'yildi. Xudo xohlasa, ustuna karush qo'yamiz. Ham shopi karushi o'zida seli variantda yapishadi. Birinchi слой ni ishlab turibmiz. Moloshning karush quyiladi ustuna. Keyin devorimizga seli 1 metr 60 atib yapishtirib chiqamiz. Xudo xohlasa, bir qator buni ish joyini ham ujakoyimizdan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Video obzor etib bizni kuzatishda davom eting. Aziz do'stlar, gruppamizga odam qo'shishlarini so'rab qolamiz. Endi bu yangi toza ishlardan boshlayapmiz, uni ham ko'rsatib boramiz bir qator. Sog' salomat bo'ling.